Assalomu alaykum ustoz. Bugungi suhbatimizga xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Xush vaqt bo'ling. Alloh xayrli, manfaatli qilsin. Amin. Endi xizmatida necha yildan bir juda ko'p savollarga javob berib kelmoqdasiz. Bizni qiziqtirgan bir narsa, aytingchi, shu savollar ichida ko'p xotinlikka oid bo'lgan savollar ham bo'lib turadimi? Albatta bor va ko'p desak ham bo'ladi. Aksar savollar ayniqsa hozirgi paytda mana shu ko'p xotinlikdan shikoyatlar kelib tushadi. Internet orqali savollarni ichida buni doim uchratamiz. Shuningdek, qabulimizga kelganlarning orasida ham bu muammoni ko'tarib keladiganlar juda ko'p. Shuningdek, boshqalar bilan maslahat qilganimizda ham hozirgi paytda oilaviy holatda eng ko'p mojaroli bo'layotgan xonadonlarda asosiy sabab mana shu bo'lib qolgani hech kimga maxfiy emas. Ko'p xotinlik haqida Qur'oni Karimda kelgan Niso surasida Alloh taolo marhamat qilib 3-chi oyatida aytadiki, agar yetimlarga adolat qila olmaslikdan qo'rqsangiz, o'zingizga yoqqan ayollardan 2tami, 3tami, 4tami nikohlab oling. Agar adolat qila olmaslikdan qo'rqsangiz, bittani oling. Yoki qo'lingizda mulk bo'lganlar bilan kifoyalaning, mana shu jabr qilmasligingizga yaqinroqdir deyiladi. Mana shu oyatda ko'p xotinlik haqida gap kelgan, lekin bu amr emas, buyruq emas. Ya'ni erkaklar ko'p xotinlik bo'lishsin degan ma'no yo'q. Bu ruxsat ma'nosida tushuniladi, lekin uni sharti bor. So'ngidan ko'p xotinlikka ruxsat berilgandan keyin so'ngidan qattiq shart kelgan, u ham bo'lsa adolat. Adolat qilishga ko'zi yetgan erkak uylansa bo'ladi. Agar adolat qila olmaydigan bo'lsa, uylanishi mumkin emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotlaridan ham bilamizki, u kishi ko'p nikohli bo'lganlar, lekin 4 ta emas, undan ham ko'p zavjalari bo'lgan. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'zlariga xos hukm bo'lgan. Boshqalarga, ya'ni 4 tadan ko'p olish ruxsati berilmagan. Buni ham o'zining hikmati bor. Adabiyotlarimizda, tafsir, hadislarda bayon qilingan. Chuqur bilmoqchi bo'lgan kishi mana shu adabiyotlarga qaytishi mumkin, kitoblarga manbalardan topib, bu haqida to'la ma'lumotga ega bo'lishi mumkin. Adolat so'zi shu ayollarni haqqini barobar ado etish. Bir-biridan, ya'ni menda ko'p bo'lib qoldi, menda kam bo'lib qoldi yoki unga qarading, menga qaramading degan holat bo'lib qolmasligi kerak. Lekin adolat deganda ko'pincha biz barobarlikni ham tushunamiz. Tenglik deyilgan. Endi har doim ham tenglik bo'lavermaydi, o'zi tenglik talab ham qilinmaydigan holat. Hozir ko'pchilik o'sha tenglikni barobar har narsada bir tomchi uyoq, bir tomchi buyoq degandakka tenglikni tushunib qolishgan. Yo'q, tenglik holatdan kelib chiqib, ehtiyojga yarasha aslida ehtiyojmand bo'lganlarni tenglik darajasiga yetkazib olish. Kimdir o'sha tenglikdan uzoqroqda bo'ladi, kimdir yaqinroqda bo'ladi. Yaqinroqqa oz miqdorda bir narsa berib, uzoqroqda yenga ko'proq o'zining ehtiyojiga yarasha berib turib, o'sha teng maromga yetkazib olish ham tushuniladi. Buni nima misolida ko'rishimiz mumkin? Umumiy ta'rif bergandada, masalan, meros masalasida o'g'illarga, qizlarga berganning 2 hissasi beriladi. Buni islomni yaxshi tushunmaganlar yoki unga tana qilmoqchi bo'lganlar, islom dushmanlari ana adolat bo'lmadi deb turib tana qilishadi. Nega qizga bir hissa-yu, o'g'ilga 2 hissa? Yo'q, ayni adolatki erkakni mas'uliyati ko'p bo'lgani uchun, sarf xarajati ko'p bo'lgani uchun unga 2 hissa berib turib, qizga 1 hissa beriladi. Mana shu ayni adolat. Xuddi shunga o'xshab turib, hozirgi mana bu ko'p xotinlikdagi adolatni ham shunaqa tushunishimiz mumkin. Hozir adolat masalasida ko'p talashishadigan bo'lib ketganda, nimaga menga unaqa, bunaqa emas. Yo'q, taqsimda to'g'ri adolat qilinadi, lekin ba'zi bir holatlarda ana shu ayolni o'ziga kerakli narsani berishga to'g'ri kelib qoladi, unda farqi bo'lishi mumkin. Lekin ana shu adolat maqsad qilingan. Ya'ni bir maromga kelib, asosiy ehtiyojlarini qoplaydigan holat vujudga kelish uchun mana shunday tasarruf qilinadi. Misol uchun oladigan bo'lsak, bir ayolni 4 ta bolasi bor. Bir ayoli farzandsiz. Deylik, bu ayoli yumush ko'p bo'lgani uchun farzandlardan osholmayapti. Bu ayol nega bu qaynona qaynotamning xizmatini qilmaydi, men qilaman deyishi mumkin-da. Misol tariqasida keltirishimiz. Shunda aytiladiki, bu qarayotgan 4 ta zurriyoti bor. Sen bo'shroqsan.
Sani yumushing kamroq. Shuning uchun bularga qarab tur yoki birga yashab tur deyiladigan bo'lsa, bu adolatni buzilgan hisoblanmaydi. Chunki bu erkak uchun ota-ona ham bir farzandi ham bir bo'ladi. Ko'pincha bu fiqhiy masalalarda asli farqi deyiladi-da, hukmlarni asli bilan farqi bir xil oladi. Demak, biri bolalarga qarayotgan bo'lsa, biri ota-onasiga qarayapti. Mana shuni kelishtirib turib, adolat deyish mumkin. Adolatdan chiqib ketdi demaslik kerak. Shuni misolda, ya'ni adolat ma'nosini kengroq tushunamiz. Ya'ni barobar emas. Sen bu yerda turgan bo'lsang, buni qilayotgan bo'lsang, ayni narsani qilish kerak degan emas. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam siyratlardan oladigan bo'lsak, taqsimotni bir xil qilishga harakat qilganlar. Masalan, ayollarga bir xil muomalada bo'lishni, kunini, kechasini, lekin ba'zi bir holatlarda, istisno holatlarda bu kelishuvlik, rozilik bilan o'rniga qo'yilgan. Masalan, Savdo onamiz o'zlarining kunlarini Oysha onamizga tuhfa qilganlar. Bas sabablarga ko'ra. Shuningdek payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga vafot kelib hozir bo'lib qolgan paytda boshqalardan izn so'rab Oysha onamiz hujralarida qolganlar. Bu adolatdan chiqdi deyilmaydi. Bu o'sha kelishib, ayni adolat, hammaning roziligi bilan manfaatni ko'zlash. Mana shuni tushunamiz. Vallohu a'lam. Ustoz, aytingchi, mana o'sha savollardan kelib chiqqan holda, ya'ni o'sha barcha jamiyat bilan bevosita bog'liqsiz-ku. Bu muammoni sabablari nima deb o'ylaysiz? Ya'ni kelib chiqish sabablari. Hozirgi paytda shu mojarolarimizni sabab ko'p qotillik bo'lib qoldi. Endi albatta bu mojarolar ko'payganda, noqulay vaziyatlar vujudga kelganda biz sabablarini o'rganishga harakat qilamiz. O'zi suhbatlarimizda ko'p gapiradigan narsa, bir narsa o'z o'rnida ketmayotgan bo'lsa, xato bo'layotgan bo'lsa, kamchilik, muammolar kelib chiqayotgan bo'lsa, asosan ikki narsaga qaytaramiz. Birinchisi aytamizki, shu ilmdan yiroqlashganimiz. Ilmiy asosda mana bilmayapmiz-da. Ko'pchilik chuqur tushunmaydi buni nimaga aytilgan, o'zini asl ma'nosidan boshqa ma'nosiga burib yuborishadi. Ya'ni ilmsizlik sabab bu masalaga noto'g'ri ham yondashib qolishadi. Ikkinchisi o'sha ko'p narsadagi kabi bu ishda ham tavozunni buzilishi. Ya'ni o'lchov mezon nimalarni hammasini bu buzilishi. Ko'pincha ko'ramizki, og'izda boshqa gap bo'lib turgan bo'ladi-da, amalda boshqa narsa, holatda boshqa narsa bo'lib qoladi. Masalan, o'sha mojaro bo'lganda ham yoki o'zi umuman sababini so'ralganda ham, hozir erkaklardan nimaga uylandingiz? Ya'ni modamki oilangiz bor ekan, boshqa oilaga nimaga qasd qildingiz deyiladigan bo'lsa, eng ko'p uchraydigan savol sunnat deyishadi. Sal avval aytib o'tdik, haqiqatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ko'p qotillik bo'lganlar. Xo'p, uylanish sunnat ekan. Xo'p, uylangandan keyin ikkita oilaga ega bo'lib qolgandan keyin, xo'p, undan keyingi tasarruf nima bo'ladi? Sunnat faqat uylanib aqd nikoh qilib qo'yish bilan to'xtaydimi? Chunki ular sunnat deyishyapti, lekin qilishayotgan ishlarda sunnatni ko'rmaymiz. Tatbiq yo'q sunnatga. Masalan, noto'g'ri tasarruf qilish, ayolga noto'g'ri munosabatda bo'lish, eng asosiysi aytganimizdek adolat bo'lmasligi, zulm qilish. Qo'yaveringki, bu ishni qilishdan oldingi niyatni olaylik. Masalan, bizni dinimizda eng asosiy narsa niyat. Amallar niyatga ko'ra bo'ladi. Ko'pchilik erkaklarimiz qasdlashish ma'nosida uylanishyapti. Uylanmasdan turib, ayoliga tahdid qilishyapti. Ahvoling shu bo'ladigan bo'lsa, ustingga uylanaman. Sunnat shumi? Yoki o'shunaqa qasdlashib uylaniladimi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ko'p xotinliklarga nazar soladigan bo'lsak, hikmat bo'lgan. Har bir uylanishlari hikmat bo'lgan. Goho Alloh taoloning amri bilan, goho bir hukmni joriy qilish uchun, goho xayr barakaga sabab bo'ladigan holat bo'lgan. Mana shular hammasi niyat bo'lgan. Lekin hozirgi erkaklarimiz sunnat nomi bilan noto'g'ri ish qilishyapti. Avvalo qasdni yaxshi qilishmayapti. Yana ba'zilar bor, tushkunlikka tushib qolgandim, shu sabab yaxshi bo'lib ketaman deb niyat qilgandim deyiladi. Avvalo Alloh taologa suyanilmaydimi? Undan kutilmaydimi yaxshi natijalarni? Mana shu noto'g'ri qasd bilan boshlangan ish amal niyatga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun mojarodan boshlari chiqmayapti. Muammolar kelib chiqyapti. Niyat yaxshi bo'lmaydi avvalo. Ana undan keyin sunnat deyishyapti. U tilda, masalan, bahona uchun sunnat bo'lyapti. Lekin sunnatga muvofiq ishni oxirgacha qilishmayapti. To'g'ri aqd nikoh sunnatga muvofiq bo'lar. Undan uyog'i keyin sunnatga xilof ravishda bo'lib qolyapti. Mana shu sunnat tushunchasini, ko'p xotinlikdagi sunnat tushunchasini buzilishi oqibati. Noto'g'ri talqin qilish yoki yana ham qo'porroq qilib aytadigan bo'lsak, o'zini foydasiga ishlatish bu narsa.
Bu ko'proq erkaklar orasida uchraydigan holat. Endi ayollarni orasida shu narsa hodisa bo'lganda nima noto'g'ri tushuncha deysa, qossal avvalam aytib o'tdik, adolat ma'nosida. Bo'lar bo'lmasga adolat bo'lmayapti deb janjal ko'tarishyapti. Adolat nimada bo'ladi? Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bitta hadislarga qaraydigan bo'lsak, o'z javob topamiz. U kishi ayollarni orasida taqsim qilardilar. Keyin Alloh taologa yolvorib duo qilarkanlar. Yo Parvardigor, bu o'zim ega bo'lgan narsadagi taqsim. O'zim ega bo'lmagan, sen ega bo'lgan narsada meni malomat qilmagin derkanlar. Bu nima degani? Mana u amaliy ishlarda, maishiy ishlarda, nafaqa borasida, kun ajratish, tun ajratish borasida adolat qilib teng taqsim qilsa bo'ladi. Lekin qalbni moyilligida taqsim qilib bo'lmaydi. Ayollarning ichida bittasiga baribir ko'ngli ko'proq bo'ladi, moyil bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizga ko'proq muhabbatli bo'lganlari sir emas, hammaga ma'lum bo'lgan. Ana shu narsada qo'rqib Alloh taolodan iltijo qilganlarki, shunda malomat qilmagan. Ko'ngil ishi, ko'ngil bizni qo'limizda emas, Allohning qo'lida bo'lgan narsa. Endi ayollar shuni ushlab olishadi, adolat talab qilishadi. Agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, menga e'tibor nima deydi, muhabbat qilmadi. Yaxshi ko'rmadi, unga ko'proq mehr qo'ydi. Bu malomat qiladigan narsa emas. Shu adolat tushunchasi noto'g'ri tomonga talqin qilinayotganiga dalil. Undan keyin shoshib ketishadi. Hali uylanmasdan turib, erim uylanadigan, men qo'rqayapman, tinchimni yo'qotdim, o'zimni yo'qotdim. Nimaga desa, ertaga uylansa adolat qilmaydi meni erim. Hali u narsa bo'lgani yo'q. Nimaga hozirdan qo'rqasiz? Nimaga hozirdan adolatni tushunib-tushunmasdan ushlab olishganda bu masalan? Keyin 1-2 kun o'tib, har xil vaziyatlar bo'yiga aytib o'tganimizdek, hayotda nima bo'ladi? Shuni ushlab olib turib, haliga bahona qidirib turgan odamlarga adolat yo'q. Eng ko'p gap shu adolat yo'q, janjal shundan chiqadi. Yo'q, o'tirib shoshilmasdan adolat nima o'zi? Bu vaziyatda qanaqa nima bo'ladi? Unga nima muammo, bunga nima muammo? Yaxshi o'ylab ko'rish kerak. Albatta, erkaklarning ham bunga aybi bor, sababi bor. Ba'zi bir ayrim erkaklar haqiqatda adolat qilishmayapti. Lekin o'sha narsa hozir dastak bo'lib qoldi-da ayollarda. Bu birinchi ayollar tomonidan buzilgan tushuncha. Ikkinchi tushuncha rashk masalasi. Erim uylandi, men rashk qilishga haqliman. Hattoki shunday jur'at qilishadi. Ba'zi bir onalarimiz ham rashk qilishgan ekan. Nima, men rashk qilmayman deyshadi. Lekin bu rashk ismini ostida ancha-muncha noma'qulgarchiliklarni qilib yuborishyapti. Bu rashk qildi degani bo'ldi, eshiklar ochiq, xohlagan tasarrufingni qilaver degani emas-ku. Albatta rashk bor narsa, lekin u qanaqa bo'lganda to'g'ri bo'ladi. Qanaqa bo'lganda kechirimli bo'ladi. Qanaqa bo'lganda shariatga muvofiq, axloq-odobga muvofiq bo'ladi. Uylanibdi, bo'pti, men rashk qilar ekanman deb rashk tagida har xil gunohlarni, ma'siyatlarni, odobsizliklarni qilib yuborishga ruxsat yo'q. Shariatda bunaqa gap yo'q. Mana shu ham rashkni noto'g'ri tushunishdan kelib chiqadigan narsa. Rashk aslida nima? Erkak kishining rashki qanaqa bo'ladi? Ayol kishiniki qanaqa bo'lishi kerak? Xo'p, onalarimizniki qanaqa bo'lgan? Bir nazar solishsin-da, onalarimiz Alloh asrasin, ularning haqqlarida bunaqa narsa demaymiz, lekin rashkni ro'ka chiqib turib, shunaqa hozirgi bo'layotgan xijolatli holatlarni qilishganmi? Zinhor qilishmagan. Bir ikkita gapni gapirishgan bo'lishi mumkin. Bir ikkita hodisa bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin hech qachon erga bosh ko'tarishmagan, itoatsizlik qilishmagan, noto'g'ri ishlarni qilishmagan. Buni yaxshilab ayollarimiz bilib olishsin. Mana shu ma'nolar bizda buzilgan. Boshqa ma'nolar ham bor. Shularni hammasi yig'indisi bo'lib kelib, hozir muammo chiqishga sabab bo'lyapti. Bundan tashqari, dinimizda ba'zi bir narsalar buzilib boryapti. Masalan, aqidaviy, ya'ni e'tiqodiy masala buzilyapti. Shu narsa bo'lganida, ya'ni masalan, ko'p qotillik bo'lganda yoki boshqani ustiga nikohga olganda e'tiqodiy muammolarimiz bor. Shar'iy muammolarimiz bor, axloqiy muammolarimiz bor. Bu aslida shariatda yo'q. Lekin mana shu narsani o'sha aytganimdek rashk yoki adolat talabi ostida izdan chiqishlar ko'p ro'yob beryapti. Buni aytasiz-da, masalan, ko'p qotillik faqat shariatda emas, masalan, dinda emas, avvalan bo'lib kelgan, har zamonda, har makonda bo'lib kelgan. Erkaklar tomonidan doim sodir bo'ladigan narsa bu. Lekin go'yo shunday holatni keltirib chiqishyaptiki, bu faqat islomda bor. Va islom go'yoki faqatgina shu narsadan, masaladan iborat, unday emas. Boyga aytganimizdek, uni ruxsatligi faqat bor va uni o'ziga yarasha sharti bor. Hikmati bor, uni o'rganib chiqqanda nimaga ruxsat berilganini hikmati bilinadi. Endi islomni shunday ko'rsatishyaptiki, faqat shu muammodan iborat bo'lib qoldida. Lekin o'zlari shunaqa tasarruf qilishayotganda bordi-yu, birovni boshiga tushsa, ayol kishini oson sanamaymiz. Men o'zi bir narsa degani haliga xijolatdan bo'lib turaman-da, ko'pincha haliga tezda javob eshitaman.
hazillashib aytamanki, bu muammoda gapiradigan bo'lsak, nasihat qiladigan bo'lsak, boshimizga dubulg'a kiyib, qalqon bilan chiqishimiz kerak ham deb qo'yaman. Chunki juda haliginaqa tayyorlanib qolishganda, kimdir e'tiroz qilsa, unga hujum qiladigan darajada ham bo'lib qolishadi. Lekin ozgina o'ylab qaraydigan bo'lsak, bu avvaldan bor narsa, hozir endi masalan ko'paygan bo'lishi mumkin. Odatga aylanib borayotgan bo'lishi mumkin ba'zi bir shaxslarga nisbatan. Lekin doim bo'lgan narsa, yangi narsa emas. Keyin men o'zimni mulohazamdan kelib chiqib aytamanki, ilgari ham bo'lgan. Onda-sonda eshitib qolamiz, lekin bu narsa berkitilgan. Ayollar berkitishgan, sabr qilishgan, oilam buzilib ketmasin, atrofdagilardan xijolat bo'lishgan, qudalarim eshitmasin yoki bir qo'ni-qo'shnilar bilib qolmasin degan istihola bo'lgan. Hozir yo'q o'sha narsa. Shuning uchun ko'chaga qarab hamma gap chiqib ketib qolyapti. Endi bu taqdirda hayot bo'lyapti-ku mana. Bo'lib qolgan holatda ayollarimiz qanaqa tasarruf qilishyapti? Taqdirga ko'nmaslik bo'lyapti. Bu e'tiqodiy masala, muammo. Sinov, haqiqatda sinov. Og'ir ayol kishiga masalan ruhan buni ko'tarish oson emas.